İkiyüzlü Pascual. Pascual Pinon 1889-yilda Meksikada tug'ilgan. Uning ota-onasi kim va qayerda tug'ilgani noma'lum. Sirkda ishlagan Jon Saidler unga qiziqmaganida, balki ikki boshli odamni hech kim tanimagan bo'lardi. O'sha yillardagi g'alati sirklar juda mashhur edi. Tashkilotlar egalari bunday shoulardan katta boylik orttirgan. Jon Saidler bu ajoyib odam haqida eshitgan hamono uni qidirishni boshlaydi. Meksikalik g'ayrioddiy odam konlar yaqinida yashardi. Jon uni bazo'r topishga muvaffaq bo'ladi. Mahalliy aholi Pascualni iblis deb bilardi va uni derazasiz kichik kulbaga qamab qo'yishgandi. Jon qat'iyat bilan uni topmaganida, balki bu ikki boshli odamning hayoti ana shu kulbada o'tgan bo'lardi. Mahalliy aholi ikki boshli shaytonni berishni istamaydi. Odamlar u orqali yovuz ruhlarni ozodlikka chiqib ketishiga ishonishgan. Faqat Jon Pascualchida bo'lmas sharoitda ushlab turilgan haqida keng targ'ibot qilibgina uni asirlikdan ozod qiladi. Vaqt o'tib, Pascual Pinonning chiqishlari qat'iyatli Jon Saidlerni boy qiladi. Ikki boshli odam ishtirokidagi spektakl tomoshabinlarni katta hayajonga solardi. Pascual hech narsa qilishi shart emasdi. U shunchaki sahnaga chiroyli ko'ylak va bosh kiyimda chiqardi. Keyinroq uning ikkinchi bosh ko'rinardi. Yuqori boshning o'ziga xos yuz ifodalari bor edi. Ular asosiy yuzdan farq qilardi. U odatda o'z hayotini yashagan. Asosiy yuz esa parvarishlangan va juda yoqimli edi. Hattoki tishlari oppoq edi. Ikkinchi yuzda jahldan to zavqqa qadar yuz ifodalar bor edi. G'azab paytida yuzning og'zi ochilar va nimadir demoqchi bo'lardi. Lekin uning ovoz paychalari mavjud emasdi. Qiziqarli fakt shundaki, Pascual alkogolli ichimliklar ichganida yuzining yuqori qismi ijirg'anib, qoshlarini burishtirardi. Og'zidan so'lak oqa boshlardi. Bu unga yoqmasdi. Sirk hayotidan va umumiy e'tibordan charchagan Pascual sahnani tark etadi va umrining oxirigacha yolg'iz yashaydi. Spektakllardan topilgan mablag' esa uning farovon yashashiga yetarli edi. Bu g'ayrioddiy odam 1929-yilda 40 yoshida vafot etadi. Uning yuqori boshi infeksiyaga chalinib, kasal bo'ladi va birinchi bo'lib dunyodan ko'z yumadi. Keyinroq esa Pinonning o'zi ham bu dunyoni tark etadi. Odamlar Pascual sirkni tark etganidan so'ng ekstrasensor qobiliyatini rivojlantirganiga ishonishardi. Xuddi Pinon har qanday istakni bajara oladigandek. Umrining so'nggi yillarida ikki boshli odamning uy yonida shlyapa qo'yilgandi. Odamlar turli tilaklar aytib, unga pul tashlardi. Go'yoki albatta bu amalga oshadigandek. Hattoki hozir ham odamlar bunga ishonishadi va Pinonning mum shaklidagi bosh kiyimiga tanga tashlaydilar. Bu o'sha davrdagi ko'p odamlar ishongan go'zal hikoya. Ehtimol bu sizga yolg'ondek eshitilar va ishonmassiz ham. Aslida Pascual Pinonning boshida o'simta bor edi. U Texasda temir yo'lda ishlagan va Sels Floto sirkiga taklif qilingan. Uning iloji boricha ishonarli ko'rinishi uchun o'simtaning ustiga sun'iy mumli yuz qo'yilgan edi. Shu tarzda u bir necha yil sirkda konsertlar berdi. Keyinroq esa ko'ngilochar muassasaning egasi o'simtani olib tashlash uchun operatsiyaga pul to'laydi.
Binon Texasga qaytadi. Shundan so'ng unga nima bo'lgani noma'lum. Taxminlarga ko'ra, u nafaqaga chiqqan yoki temir yo'lda uzoq yillar ishlagan. Ko'plab mishmishlar va ertaklarga sabab bo'lgan bu insonning hikoyasi shu tarzda yakunlangan.